Короче, 89 balans bo'ldi. Endi tezroq ko'tarishga harakat qilamiz. 19 talik keysdan ochib ko'ramiz. Давай, go. Bismillahirrohmanirrohim. Mana uchun emas, iltimos, obunachilar uchun ey. To'xta ey, 80 ta edi. Tur, 15 taga uxlatsa ham. Qanaqa nohaqlik. Endi nima ochib ko'ramiz? Endi skuf bir berdi, bir ikki qoqmasa bo'ldi-da, lekin. Yana kelib skufga kiramiz. Boshqa ilojimiz yo'q. Keyin mana bu yerda bitta 37 talik keys bor. Menga zo'r bergan doim. Faqat hozir oxirgi paytlar qoqyapti-yu. Mana. Zo'r berardi oldin. Hozir bermayapti-yu shu yerda. Mayli. Boshqasini ochib ko'raylik. Qani. 9 talik, 7 talik keyslar kerak emas. 17 talik ochib ko'raymi? Buni ham to'lka pastda. Risk. Mana uchun emas yapan-u, mana uchun emas. Mana uchun emas. Bu nega bunday qiladi bular? Qani skufga qaytamiz. Shekilli. Skuf brat bitta bersa borsalar bor-u. Cho'tki bo'lardi-yu. Bitta shuni ochib ko'rayim 19 taga. Bismillahirrohmanirrohim. Qani ketdi. Bundan keyin bitta skuf ochib yuboraman. Shuni to'xtasa ularmiz-a? 1855. To'xtagan bo'lsa. Yo'q, uxlatmadi lekin. Ozginaga uxlatdi. Bitta. Bittan. 236. 236. Mirzo Gamingni taktikasini qilib ko'ramiz. Lekin bergani yo'q. Qaytamiz kesiga. Skuf ochib ko'ramiz. Skuf bitta bersa zo'r bo'lardi lekin. Skuf iltimos yoki to'xtanglar bitta shashlik ochib ko'ray. Iltimos faqat shashlik uxlatma, iltimos. Shashlikniki ham, lekin rosa past ekan. Bu normal narsalari bor-u. Mana shuni berib qolsa ham. Day, go, go, go. Iltimos faqat obunachilar uchun, iltimos. Bitta shuni bersang nima bo'lardi? La. Skufga yetadigan pul qoldi, skufga. Skuf qutqarib ketadimi yo'qmi? Bolalar, kommentariyani portlatib yuboringlar, qani. Skuf qutqarib ketsa, obunachilar 100 bo'ladi, lekin. Day, Skuf, senga ishonaman. Jonim jigarim. Obunachilar uchun iltimos. Day, bismillahirrohmanirrohim. Bunday qilmadi, Skuf, bunday qilmadi. Ay, xuye, mana buni berganda ham bu 13 talikmi, 12 talik berdi. Tavakkalli boshga deyishadi. Nega o'shani ochaman billa. 9 talik ochamiz. Va shu bilan video tugaydi. Tushunyapsizlarmi? Kim qayerda ko'rgan video bunchalik tez tugashini? Bitta mana ko'z ostimga, ko'z ostiga olib qo'ygan keysim bor, hash bor-u PUBG'dagi mana. Расходники. O'shanda buni berib yuborsa bor-u, bitta yaxshi berib yubor, iltimos. Qutqarib ket, iltimos o'zing. Faqat anavi berma, o'q berma, o'q berma, o'qdan apasini berib yubordi. 283 pulli muncha ko'p berib yubordi bu. 3, o'q bilaman, 3. Pulli menda 3 ta nima bor. 3.83. Qaranglar, mana risk doda. Mana bu yerda bor. Zubida agar bor. Bu yerda bo'lmasa, bu yerda bor. Bunchalik tez video tugashini bilmagandim. Ну, aslida mani videom tez tugaydi doim. Chunki Fromen omadsiz. Bir bor. Video tugadi yana. Hamma mazza qilib yuzi chiqarib o'tirgan bir paytda. Fromen doim uxlaydi. Doim. Bu bor gap. Negaligini bilmayman, lekin doim uxlagan. Uxlab kelgan. Дальше yana uxlab kelyapti. Buldurib faqat Fromenni uxlatadi. Do'stlar, короче, men sizlarga Telegram o'z Telegramni ko'rsataman. Va shu yerda men har kuni har xil promokodlar berib ketaman. Mana. Fromen PUBG. Mana. Собачка Fromen PUBG 1. Mana. Собачка Fromen PUBG 1 deb yozamiz. Internet qotyapti, yomon qotyapti internet. Mana mening kanalim chiqib keladi. Endi yangi kanal ochganman. Sizlarga eng arzon va hamyonbop UC'lar kerak bo'lsa, Fromenga murojaat qilaverasizlar. Bu yerda kuller, muller, короче, туда-сюда narsalar bor. Va bu yerda menga agar sizlar spamda bo'lsanglar, Fromen UC botga murojaat qilasizlar. O'zimning botim ham bor. Shu bilan men bilan bog'lansanglar bo'ladi. Официальный servis mana UC admin Fromen chiziqcha UC 1. UC'lar hamyonbop narxlarda. Va bitta narsa yana, biz 200 ta bo'lsak Telegram va YouTube'da mana shu X kostyum kanal akkauntimni o'ynab boraman. Ya'ni rozgrish. Katta bir rozgrish qilib boraman. Buncha katta bo'lmasa ham, normal X kostyumlar bor va туда-сюда. Do'stlar, sizlarga agar tekin promokodlar kerak bo'lsa, men bu yerda qadab qo'ygan закреплённыйga kirasizlar va bu yerda bitta odam taklif qilsanglar, mana bu yerda 100 ta energy, ikkitaga har xil promokodlar tekin keyslarga va hokazo. Sizlar bilan Fromen bo'ldi. Xayr, salomat bo'linglar.